Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilarim, sizlar bilan har doimgidek men Nafisa Rahimman. Bugun ham sizlarga foydali bo'lgan ma'lumotlar bermoqchiman. Aynan bugungi mavzumiz samosanka haqida. Ya'ni o'zini yaxshi ko'rish, o'zini sevish, o'ziga ko'proq e'tibor qaratish, o'zini hammadan ustun qo'yish, mana shu mavzuda gaplashamiz. Bu mavzuda gapirishdan oldin men ozgincha o'zim haqimda aytaman. Qachonki men psixologiyaga kirib kelgan paytimda samosanka mavzusi meni ham juda ham diqqatimni tortgan mavzu hisoblanadi. Sama atsanka, ya'ni o'ziga o'zi baho berish. Nimaga aynan bu so'z rus tilidagi variantini ishlatyapman? Chunki bu so'z shunchalar mashhurki, ya'ni o'zini sevish desa ko'pchilik tushunmasligi mumkin, lekin sama atsanka desa juda ham ko'pchilik tushunadi. O'sha uchun sama atsanka deb ishlatyapman. Endi qarang, men ham qachonki psixologiyaga endi kirib kelgan yillarimda bu so'z bilan juda ham ko'p to'qnashganman va demak, meni samoatsankam past, demak, men o'zimga o'zim qandaydir baho qo'yishim kerak, demak, men ham kimdandir ustunroq, boshqacharoq bo'lishim kerak degan o'y xayollar bilan yoki o'zimni bahoyimni ko'tarishim kerak degan o'y xayollar bilan juda ham ko'p paytlar mashg'ul bo'lganman, ko'p yillar shu bilan o'tgan. Chunki endi psixologiyaga endi kirib kelayotgan paytimda ko'p psixologlarni o'qiganman, o'shanda aytishganki, samoatsanka bu yoshlikdan shakllanadi. Sizlarga ham tanish bo'lsa kerak, samoatsankani ota-ona tushiradi ko'pincha. Samoatsanka yoshlikdagi obidalarga borib taqaladi. Agar siz ota-onangiz kaltaklagan bo'lsa yoki sizga moddiy holat yaxshi bo'lmagan bo'lsa, xullas shunga o'xshagan gaplar bilan ancha payt boshimni qotirganman. Xo'p, keyin shunaqa narsalarni bilganimdan keyin yana psixologlarga borsam, samoatsankani ko'tarish uchun o'zingga yaxshi kiyimlar sotib olgin, yaxshi kosmetika sotib olgin, o'zingga pul ayamay ishlatgin, hotdog yegin kelsa yegin, ovqat yegin kelsa yegin, xohlagan narsangni kiygin, shunda samoatsankang ko'tariladi. Xohlagan paytda uxlagin, xohlagan paytda turgin, ya'ni umuman olganda o'zing xohlagan ishlarni hammasini qilganingda samoatsankang ko'tariladi yoki o'zini yaxshi ko'rishni shu narsa bilan baholashgan. Bu narsani ham qaysidir qismini qilganimda tushunganman, bu ham to'g'ri yo'l emasligini, chunki bu aynan biz qochayotgan yoki biz tarbiyalamoqchi bo'lgan kibrimizdan, nafsimizdan ikkinchi tomon ekan bilib qolganman. Sababi tasavvur qiling, o'z xohlagan payt yotdingiz, o'z xohlagan payt turdingiz, hech qanaqa subordinatsiya yo'q, hech bir insonlar bilan xohlagan odamingizga xohlagan gapingizni gapirdingiz yoki hayotingizda hech qanaqa tartib qoida yo'qda, qandoq bu o'zini yaxshi ko'rish mumkin? Men aynan bu narsalarni nimaga aytyapman, sababiki bugungi kunda ham juda ham ko'p insonlar menga konsultatsiyaga yozilishadi. Nima mavzuda yozildingiz desam, aynan samoatsankamni ko'tarish uchun deyishadi. So'rayman, samoatsanka o'zi nima? Siz bilasizmi o'zi nima? Nimaga ko'tarmoqchisiz? Bu nimaga kerak sizga-da? Menga qaysidir psixolog aytdi yoki kimdir aytdi meni mana shunaqa yoki qaysidir qo'shnim psixologda o'qib o'sha menga maslahat berdi. Siz samoatsankangiz past deb aytdi, deb aytishadi. Shunaqa ayollarni ham bilaman, hattoki oxirgi puligacha bor, masalan, qo'lda 1 million so'm puli bor, oxirgi puligacha o'zimni yaxshi ko'raman deb borib magazindan kiyimlar savdo qilib, keyin nima qilishini bilmasdan qolgan ayollar bor, yoki men o'zimni yaxshi ko'ra olmayotgan ekanman, yoki meni ham yaxshi ko'rmaganim uchun mana erimga aytdim, masalan, samoatsankangni ko'tarish uchun yoki o'zingni yaxshi ko'rish uchun eringa borib aytgin, senga kiyim olib bersin, yoki senga narsa olib bersin. Borib turmush o'rtog'imga aytdim, turmush o'rtog'im meni otkaz qildi-da. Shunga o'xshagan juda ham ko'p savollar. Xullas, men o'zim ham shunaqa narsalarga duch kelganim uchun ancha muncha payt bu narsalar bilan boshimni qotirganman. Keyin shunaqa narsalarga duch kelganman, affirmatsiyalar aytish. Ya'ni qachonki men o'zimni sevaman, men baxtliman, men zo'rman, men boyman deb aytaversa, keyin zo'r bo'lib ketadi deb o'ylaganman mana. Qanchadir payt affirmatsiyalarni ham aytganman, lekin qachonki men affirmatsiya aytishni boshlashim bilan ichimda unga nisbatan qarshilik ham yuzaga kelgan. Sizlarda ham shunaqami? Ko'pchilikda menimcha shunaqa. Shunaqa bo'lsa, kommentariyada albatta yozinglar bu narsani, chunki men keyingi videolarni albatta sizlarni yozgan kommentariyalarga qarab yozaman. Bilasizlar, fikrlash tarzimda ancha-muncha boshqacha fikrliman bunaqa narsalarda ayniqsa. Xullas kalom, keyin motivatorlar, ko'p insonlar bilan yana o'zim ustimda ishlash jarayonida o'zingizni yaxshi ko'ring, siz Xudoni yaratig'isiz, siz Xudoni yaratgan mo'jizasisiz degan gaplarni eshitganimda his qila olmaganman, to'g'risi. Ancha payt bunga ham qiynalganman. Nimaga shunaqa bo'layotgan ekan deb.
Xullas kalam sizlarda ham shunaqa problema bo'lsa kerak menimcha, to'g'rimi? Ya'ni Samad Sanka ham ko'tarishim kerak yoki shunga o'xshagan gap. Xo'p, kelinglar Samad Sanka nimaligini izlaymiz. Qarang, masalan siz ovqat tez yeysiz-da, a kimdir sekin yeydi. A sizga qatgadir borganingizda ovqat sekin tez yeyotganingizga zamichanya berishadi, ya'ni bu to'g'ri emas degan sizga tanqid etishadi. Siz bugundan boshlab o'ylaysiz, u ovqatni kam sekin yeyotdi, demak men ham unga o'xshab sekin yeyishim kerak degan qoidani olasiz-da, o'zingizda aybdorlik hissiga kirasiz. Yoki kimdir aytadi, mana sen mana mana bunaqa turmush o'rtoqqa turmushga chiqa olmading. Siz shu bugundan boshlab turmush o'rtog'ingiz ko'zingizga dunyodagi eng yomon odam bo'lib ko'rinishni boshlaydi. Natijada bu sekin-sekin oila buzilishiga olib keladi. Xo'p, Samad Sanka o'zi aslida nima? Qarang. Samad Sanka shunaqa narsaki, bu juda ham nisbiy tushuncha. Hayotingizni qaysidir etapiga kelganda bu tushuncha sizni hayotingizdan butkul yo'qoladi. Ya'ni xuddi masalan alfabetni biz maktabda o'rgangandek, hozirgi kunda alfabet biz uchun aktual emas. Ya'ni bu mavzu alfabetni bilishingiz, bilmasligingiz bu aktual emas. Kimdir sizdan to'xtatib alfabet nimaga bilmaysan yoki bilasan deb so'ramaydi. Xuddi shunaqa bu aktual mavzu bo'lmaydi uchun siz uchun. Ya'ni Samad Sanka mavzusi bu ongingiz o'sgan sari bu yo'qolib boradi. Agar kim meni faoliyatimni ancha yillardan beri kuzatsa, men bor yo'q bir martagina Samad Sanka haqida seminar qo'yganman, daje bizda bu haqida kurs hech narsa ham yo'q. Chunki men bilganman, shu bu boshdan bosh faqat nisbiy tushunchaligini. Ya'ni siz bu hayotda yashayotgan ekansiz, u hammamiz ideal bo'la olmaymiz, bu aniq. Demak, sizni qaysidir tomondan o'zingizni bu hayotda nima deydi, iste'dod talantlaringiz bor. Masalan, kimdir ovqatni zo'r pishiradi. A kimdir salatni zo'r pishiradi. A kimdir uyi zo'r tozalaydi. Lekin bu degani uyi zo'r tozalayotgan odam yaxshi-yu, salat pishirgan odam yomon degani emas. Yoki kimdir yana deylik, yaxshi ingliz tilini bilgani uchun siz ingliz tilini bilmaganingiz uchun yomon emassiz-da. Ya'ni sizni o'zingizga yarasha tomonlaringiz bor. Endi qarang. Siz mana shu tomoningizni topa olmaguningizcha, ya'ni nisbiyligini, qanchalik nisbiyligini topa olmaguningizcha, o'zingizga bo'lgan munosabatingiz o'zgarmaydi. Ya'ni siz munosabatni kimga qarab qo'yasiz? Munosabatni atrofdagi insonlarni bu hayotga bo'lgan qarashlariga qarab qo'yasiz. Endi qarang, yaqinda menga yana savol berishdi. Xullas, ijtimoiy tarmoqlarda bir mashhur odam haqida har doim o'zingizni yaxshi ko'ring, o'zingizni seving deb aytishadi, lekin men qila olmayapman. Agar unga o'xshagan pulim bo'lganda edi yoki unga o'xshagan nima deydi, turmush o'rtog'im bo'lganda edi, menda hammasi zo'r bo'lgan bo'lar deb aytishyapti. Qarang, siz o'ylab ko'ring o'zingiz. Inson ijtimoiy tarmoqlarga o'zini videolarini joylayotgan paytda hayotining qancha qismini ko'rsatadi? Savol, o'zingiz o'ylanglar. Masalan, 100% hayot desak, 100% hayotda ijtimoiy tarmoqda bor yo'q 2 soat aktiv bo'lishi mumkin. Xo'p, 3 soat aktiv bo'lar. Lekin 24 soat aktiv bo'la olmaydi. 24 soat davomida sizga u hayotdagi bor narsalarni ko'rsata olmaydi. Ya'ni siz tushunishingiz kerakki, ijtimoiy tarmoqlarda ko'rayotgan hamma narsangiz bu fakt emas. Tushunasizmi? Ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda ko'rayotgan hamma narsangiz bu haqiqat yoki bu hayot emas. Men o'zim nechta insonlar bilan ishlaymanda, kerak bo'lsa mashhur insonlar bilan ishlaganman. Nima aytmoqchiman? Shunaqa insonlar keladi, siz ularga da hayotda qaraganingizda juda ham zo'r inson deb o'ylaysiz. Lekin masalan, men konsultatsiya kelganda ularni hayot qanaqaligini bila olaman. Endi buni nimaga aytmoqchiman? Ya'ni siz birov sayohatga borib, unda olib selfi qo'ygan uchun, birov yaxshi restoranda o'tirib ovqatlangani uchun yoki yana kimdir yaxshi chiroyli sumka taqqan uchun siz o'zingizni nima desamki, bahoyingizni tushirishingiz umuman mumkin emas. Ya'ni siz qishloqda yashayotgandirsiz, balki sigir buzoqqa qarayotgandirsiz, balki rayonda turarsiz qanaqadirda. Umuman olganda balki sizni o'zingizni o'ziga xos hayot tarzingiz bordir. Lekin siz buning uchun kimidir hayotiga qarab, men shunaqa yashayolmayman, mana shunaqa turmush o'rtog'im yo'q, menda hayot ne to deb o'zingizga o'zingiz qaror chiqarishingiz kerak emas. Endi o'zi Samad Sanka o'zini yaxshi ko'rish iloji bormi? Savol bor-da shunaqa. Deylik, tanasini yaxshi ko'rish. O'zingizni taningizni yaxshi ko'ring, spaga boring, massajga boring, shunda yaxshi ko'rgan bo'lasiz, yana nimadirda.
Xo'p, siz o'zingizni yaxshi ko'rish bilmaysiz, qanaqaligini ham bilmaysiz, sizga kimdir aytdi. Borsam atsankangni oshirasan, agar qachonki massajga borsang. Siz bordingiz, hatto massaj nimaligini ham bilmadingiz, nimaga yordam berishini ham bilmadingiz, qanaqa massajga tanlash kerakligini ham bilmadingiz, siz massajga bordingiz. To'g'ri, yo deylik, xotirjam bo'lasiz. Nimaga? Chunki kimdir aytgani uchun, ayniqsa u mashhurroq odam bo'lsa, massajga boring deb aytgani uchun qanaqadir mashhurroq bo'lasiz, lekin vnutriy, ya'ni ichkarida siz nima xohlayapsiz, bunga e'tibor qaratmayapsiz. Endi o'zini yaxshi ko'rish qanaqa kelib chiqadi? Mana shu savolga javob beramiz. O'zini yaxshi ko'rish birinchi o'rinda bu bilim. Yaxshi ko'rishgacha keladigan etap bor-da, ya'ni bu bilim, ya'ni siz kuzatuv, bu tajriba, ya'ni tana haqida bilim to'plash. Masalan, siz tanangiz haqida bilim to'plashni boshlaysiz. Qanaqa ovqat yoqadi tanangizga, qaysi ovqatdan keyin o'zingizni qanaqa his qildingiz yoki tanangizga fitness yoqadimi yoki stretching yoqadimi? Men bu inson yogaga bor deb aytib ketdim men yogaga. Yoganing ham shunaqa to'g'ri kelmagan joylari bor. Yoki fitness vabshe masalan, deylik, tana vazningiz 10 kilodan 20 kilodan ortiq bo'lsa, sakrab qanaqadir fitness mashg'ulotlari shug'ullanish umuman tanaga mumkin emas, deb. Qarang, siz aytdingiz, kimdir aytdi, siz bordingiz, qildingiz-da. Bu juda ham noto'g'ri. Ya'ni siz o'zingiz haqingizda o'rganishingiz kerak, o'zingiz tushunishingiz kerak. Правильное питание ekan deb, to'g'ri ovqatlanish ekan deb siz nimandir qilishingiz yoki har xil dietalarga o'zingizni o'rishingiz, masalan, tana miqyosida aytibman. Har xil narsalarga o'zingizni o'rgan paytingizda siz birinchi o'rinda o'zligingizni yo'qotasiz. Mana shu yerda samatsanka tushib boshlaydi. Agar uni qila olsangiz yaxshi, qila olmasangiz yana ham pastlaydi. Yana nima bo'ladi? Samatsanka yo'qligi bilan qo'shilib aybdorlik hissiga kirasiz yana qaytibdi. Endi birinchi o'rinda bu bilim, bu birinchi o'rinda tajriba. Tushunasizmi? Endi qarang, tushundingiz, tanangizga nimadir yoqadi, tanangizga nimadir yoqmaydi. Bu bilim to'pladingiz o'zingiz uchun yoki kitoblardan o'rgandingiz yoki qattandir tana haqida nimadir informatsiyalarni o'rgandingiz yoki aqliy salohiyatingiz haqida nimadirlarni o'rgandingiz. Chunki samatsanka haqida gapirganda mana shu joyi ham bor-da. Maku aqlimga kirib ketyapman deb aytishadi-da. Xo'p, nima aqliga kirib ketyapman? Aqlga nima uchun unda aql kerak emas deb o'ylaysanmi? Yo'q, men qatkadir bordim, kimdandir so'radim, aql kerak emas ekan, faqat qalb bilan yashash kerak ekan-da. Juda ham noto'g'ri qarashlardan bittasi, chunki aql kerak bo'lmaganda Alloh taolo bizga bu aqlni bermagan bo'lardi. Endi mana shunaqa qilib har xil qarashlarga kirib ketamiz. Endi siz o'zingiz haqingizda bilim to'pladingiz. Bilim to'plagandan keyin keyingi etap bor. Keyingi etap bu asosiniz, ya'ni ongli yashash etapi. Masalan, siz bildingiz, qaysidir mahsulot umuman sizga tushmaydi, organizmingizga to'g'ri kelmaydi. Hamma aytadi, masalan, sutli mahsulot zo'r deylik, qattiq ichsa foydali, qattadir eshitasiz-da. Lekin qaysidir insonlarga sutli mahsulot allergiya beradi yoki masalan, qattiq mahsuloti deylik, insonni ichagida kuchli shlak hosil qilishi mumkin, prosta kimdadir-da. Kimdadir to'g'ri keladi, kimdadir to'g'ri kelmaydi, kimdadir deylik, qandli diabet kasalligi bor-da. Ya'ni siz individual organizmingizga yondashdingiz, bilim oldingiz, endi asosini yashash boshlaysiz. Endi menga nima tushadi, nima tushmaydi? Bu ikkinchi etap, ya'ni asosiz bilan harakat qilish. Uchinchi etapda sevgi etapi keladi. Tushunasizmi? O'zingizga bo'lgan sevgi keyingi etapda keladi. Mana shuni yaxshi tushunish kerak. Ya'ni birinchi etap bu bilim olish, o'zingiz haqingizda tajriba orttirish, bilim, tajriba. Ikkinchi etapda asosiz, ya'ni ongli yashash etap, uchinchi etapda sevgi. Adashtirmanglar. Shuning uchun agar sizda bilim yetmayotgan bo'lsa, o'zimni yaxshi ko'rishim kerak, sevishim kerak deb o'zingiz qiynamang. O'zi qanaqa yashashni bilmayotgan yoki o'zi ham o'zi urush davridan keyin tug'ilgan, urush davrida tug'ilgan ota-onalarni borib ezmanglar yana. Nimaga menga shunaqa hayot qilib bergansiz? Nimaga menda mana bunaqa bo'lgan? Nimaga kambag'allik, nimaga boylik, nimaga meni urgansiz, nimaga meni urushgansiz, nima uchun meni hayotim mana bunaqa degan savollar bilan ota-onalarni ezganingizdan foydasi yo'q. Endi ko'p aytishadi, samatsankam yoshligimda tushgan bo'lishi mumkinmi? Xo'p, deylik, sizning samatsankangiz xuddi siz aytgandek yoshligimda tushgan ekan deb so'rashadi. Nima qilsam bo'ladi deb. Xo'p, siz aytganchalik to'ppa to'g'ri bo'lsin, yoshligingizda tushgan bo'lsin, deylik, yoshligingizda rostdan ham sizni yomon deb o'stirishgan bo'lsin, yoshligingizda sizni rostdan ham taqqoslashgan bo'lsin-da, siz aytganchalik bo'lsin, lekin bundan nima ma'no? Ya'ni bizanishimiz hozir va shu yerda, ya'ni bugungi kunda siz ayni damda nima his qilayotganingiz bilan ishlash.
deylik siz ota-ona deb aytayotganingizda balki ota-ona ham aybdor bo'lmasligi mumkin, balki siz uni qanaqadir kinodan ko'rgansiz, qanaqadir multfilm asosida shunaqa xulosaga kelgansiz, yoki qaysidir qo'shningizga qaraganda, yoki buni maktabda orttirgansiz, yoki buni bog'cha paytida. Bunday o'ylab qarang, ozgina intellekt ishlatsanglar, mana 365 kun bor bir yilda. Bir kunda nechidir minut bor, ya'ni siz har bir sekundda, biz har bir sekundda sinovdamiz-da. Ya'ni balki siz o'sha 5 yoshingizda, balki 3 yoshingizda qaysidir bir kunda bahorni, qaysidir bir kunini nima deydi, tushlik mahalida siz kimdandir radioda nimadir eshitib qolib, samotsanga tushgandir-da, yoki sizga qanaqadir zarba bo'lgandir. Buni qattan bilasiz. Shu uchun ota-ona sizni 100% bunaqa narsalardan himoya qila olmaydi. Chunki siz jamiyatga qo'shiladisiz, qo'shiladigan insonsiz. Ota-ona sizni har doim qo'lda ko'tarib papalab yura olmaydi. Shu uchun bugun kundan boshlab hammani ayblashdan to'xtaymiz va asosiysi o'tmishda titkilashdan to'xtaymiz. Ya'ni qachon nima bo'lgan, qachon nima ko'rganman degan savollar emas, aynan bugun nima bo'yapti meni hayotimda, aynan bugun men qanaqa munosabatdaman o'zimga. Mana shular haqida qiziqsangiz yaxshiroq bo'ladi. O'shanda siz aytganingizdek samatsenkani ongli ravishda o'z holatiga olib kelasiz. Ya'ni birinchi etap eslab qoldik, bu bilim orttirish, tajriba orttirish. Ikkinchi etap bu asosimiz holati, uchinchi etap bu sevgi holati. Mana shu 3 etapdan o'tib kelinadi. Buni hayotingizdagi hamma samatsenka mavzusidagi hamma tomonlarga qo'yib ko'rsangiz bo'ladi. Hammaga rahmat, sizlar bilan psixolog Nafisa Rahimova bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa, albatta like'larni bosib, kommentariya yozib qo'yinglar va bu video kimga kerak deb o'ylasangiz, albatta o'sha insonga jo'natib qo'yasiz, esingizdan chiqmasin. Rahmat hammaga.